Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan bugun men Zervix o'zi bugungi videoga xush kelibsizlar. Bugun biz Mini Stack server o'ynaymiz. Hozir Mini Stack serverga kiradi. Ungacha sizlar videoga like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Hozir Mini Stack serverda o'ynaymiz do'stlar albatta. Hop. Bugun nimalar qilamiz? Bir ikkita do'stlar, yangi do'stlar orttiramiz va Mini Stack serverga kiramizda ozgina warp mini qilamiz, ozgina PvP qilamiz. Yo, mayli, PvPni olib tashlaymiz, ozgina warp mini qilamiz va RTPga boramiz, random RTPga. Hop, tarmoqli o'yin. Mana server Minecraftda. Mana shu mini stack serveri bo'ladi. Olamga qo'shilmoqdaman. Hudud yuklanmoqda. Hop. Hozir biz birinchi navbatda anarxiya serverga kirib olishimiz kerak. Anarxiya serverga qayta sozlanmoqda, hudud yuklanmoqda. Hop, mana kirdik serverga. Hozir bitta birovga TP tashlamoqchi edim. Hozir TP tashlayman. Hop. Nimaga chiqmayapti? Ha, bo'pti, mayli. Hop, bu yerdan sakraymiz. Bizga jon ketmaydi. Chunki bu anarxiya server. Bularda jon ketmaydi. Hey, serverlarda xolos jon ketmaydi. Faqat random RTPda ketadi xolos. Do'stlar, hozir biz Alijon biroyimizni oldilariga borib olamiz va Alijon bro bilan salomlashamiz. Bro qanday desam, Alijon aka, tizimsiz yozing. Ular boshqa akkauntlardan kirdilar. O'zi bularning ismlari Alijon edi. Просто boshqa akkauntlardan kiribdilar. Hop. Hozir men video olayotganimni bilmayaptilar shekilli, mayli. Hop. Bro, yuring RTPga. Mana shular menga kuchayishga yordam berdilar. Shunchalik kuchaydim. Mana shu broni deb. Ay. Anaqa chiqmayapti. Narsa chiqmayapti. Yozadigan nomi nima edi? Xullas, kalkulyator chiqmayapti. TP qiling aqlingizga. Bro, men video olyapman. Qarang. Bro, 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 bro. Tizonisiz, ahvollar yaxshimi? Sog'liqlar, salom. Hop, nimaga bu chiqmayapti? Bular yozmabdilar boshqacha. O'ldirdi. Kimdir o'ldiribdi. Yutuqqa erishdi. Kimdir yutuqqa erishibdi do'stlar. Mayli, Free erishibdilar. Ya, nimaga yozib bo'lmayapti? Bo'pti, mayli, hech narsa qilmaydi. Mazza qilib sakkiz kim irtodan bo'laman. Davay, mazza qilib o'ynaymiz, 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 yozmas. La la la, papa la, papa la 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 la, papa la. Ha, ba'zi kalkulyator chiqsin, yozamiz. Bro. Hozir kalkulyator yana chiqmayapti. G'azabga tegyapti. Hop, videoga like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Broga men video olyapman deb yozdim. Hop. Bu yerda blogerlar ko'p bo'ladi menimcha, chunki bitta Sizlarga narsa qilishimdan oldin ham bitta bloger bor ekan, yozuvdilar. Ha. Xo'p, orqalaridan yuraylikchi, nimalar qiladilar. Hop, warp minaga ketyapmiz. Menimcha, ya RTPga ketdilarmi? Bo'pti, mayli, RTPga ketgan bo'lsalar kerak. RTP Monaco. Ya bu RTP emas, warp mini bu aytgancha. Esimdan ham chiqibdi. Biroyim qanilar men biroyim menga yordam berganlar, to'g'risini aytsam do'stlar, ha, ular menga yordam berganlar. Hozir RTPga borib ularga TP qilamiz. Xo'p. TP. Mana bu yerdan TP bor, shuni bosamiz va mana bunday qilsak, xohlagan odamimizga narsa jo'natsak bo'ladi. TP. Agar u so'rovnomani qabul qilsa, ya'ni o'sha TP yuborgan odamingiz so'rovnomani qabul qilsa, TP qiladi 10 soniya ichida. Ya, men chiqarib yubordi. Qayta sozlanmoqda. Dud yuklanmoqda, mayli. Qayta kirgizyapti, ya'ni nima bo'lganini bilmadim, lekin qayta sozlanmoqda deyapti. Hudud yuklanmoqda. Sabab proski server bilan aloqani yo'qotdi. Ha, bo'ldi. Chiqib ketgani sababi hozir chatda o'qib berdim yoki o'qiganlar ham bo'lgan bo'lishi mumkin. Mayli. Xo'p, bratanimiz qanlar? Hozir ularga narsa jo'natamiz, TP. Ha, bo'pti, mayli. Ozgina RTPda aylanamiz. Do'stlar, menda mana shunaqa qattiq qilinch bor. Mana bu shalkerda esa hech narsa yo'q, prosta kerak narsalar. Mana bu anvilda men hech narsa qilmayman. Ha, anvilni o'zim bilan olib yuraman, chunki menga anvil juda ham kerak. Xo'p, cherry biyomida paydo bo'lamiz. Mayli, hozir buni qo'yib turman, qilinchimizga qaytadan nom beramiz. Xo'p, qilinchga jangar, J. Jan ya a jan g e jiyan deb qo'ysam bo'lar ekan do'stlar. Jan g ya ha, bo'pti, mana jan deb nom beramiz do'stlar. Hop, mana bu anvilni olamiz. Anvil bizga juda ham kerak. O'zbekcha nomi Sandon bo'lar ekan. Xo'p, hozir TP qilishimiz kerak. TP qilishimiz kerak do'stlar. Hay. Mayli. Nega nimalar chiqib qoldi? Mayli, qisqa vaqt ichida sizlar bilan men Zervix bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Xayr.